Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: bir kishi boshqa bir qishloqdagi birodarini ziyorat qildi. Allohu taolo uning yo'liga uni kuzatuvchi bir farishtani jo'natdi. Farishta haligi odamning oldiga keldiki, kelib so'radi: "Qayerni istab ketyapsan? Ya'ni qayerga ketyapsan?" Aytdiki, "Mana bu qishloqdagi bir birodarimni istab, shuni ziyorat qilish uchun ketyapman." Keyin farishta aytdi: "Ha, unda seni birorta bir moli dunyong bormi? Ya'ni oladigan mol dunyong bormiki, shunga harakat qilib ketayotgan bo'lsang?" Haligi kishi aytdiki, "Yo'q, men uni Alloh taolo uchun yaxshi ko'raman." Shunda haligi farishta aytar ekanki, "Men senga Alloh jo'natgan elchi bo'laman. Allohu taolo seni yaxshi ko'rib qoldi, shu do'stingni yaxshi ko'rib qolganing kabi." Ya'ni sen Alloh uchun do'stingni yaxshi ko'rganing kabi, Alloh ham seni yaxshi ko'rib qoldi deydi. Imom Muslim rivoyat. Demak, birodarlarni, do'stlarni, ulamolarni, ahli fazillarni Alloh uchun yaxshi ko'rish kerak. Yaxshi ko'rishning o'zida ajr bor. Yaxshi ko'rsangiz, undan foyda olasiz. Uni tavajjuhidan foyda olasiz. Allohu taolo Alloh uchun yaxshi ko'rganingiz uchun sizga uni ilmidan baraka beradi. Va inshaalloh taolo muhabbatingiz zoyi ketmaydi. Ahli fazillarga o'xshagan farzandlar va nabiralar dunyoga keladi. Bu muhabbat juda ham katta narsa. Mana ko'p aytganman sizlarga. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bitta duolari bilan faqih, tafsir, mufassirul Qur'on bo'lib ketganlar. Yoshlik paytlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hojatga chiqqanlarida tahorat suvini hozirlab qo'yganlarida, "Kim hozirladi suvni?" deganlar. "Men" deganlar. Yoshgina bola bo'lganlar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilganlar: "Ey Allohim, buni dinda faqih qilgin va bunga ta'vilni, Qur'onni tafsirini o'rgatgin" deb duo qilganlar. Endi ushbu hadisdan olinadigan foydalarga qisqagina to'xtalib o'tamiz. Demak, kim bir solih bandani, do'sti bo'ladimi, olim bo'ladimi, qori bo'ladimi, Alloh uchun yaxshi ko'rsa, Alloh taolo u bandasini yaxshi ko'radi. Alloh bandasini yaxshi ko'rishi nima bo'ladi desa, unga doim yaxshilikni istaydi Alloh taolo va yaxshilikka muvaffaq qilib qo'yadi. Mana bu hadisdan olinadigan birinchi foyda. Ikkinchi foyda shuki, Alloh uchun yaxshi ko'rishlik va Alloh uchun ziyorat qilishning fazilati buyuk ekanligiga dalolat qiladi.